Freelance Yok. Suhbatda boshli imza. Sonraki innovatsiya rivojlanish vazirligi Toshkent viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni topshirgansiz. Siz bilan suhbat o'tkazadi kadrlar bo'limi boshlig'i Hojimatova va Inzira, boshqarma boshqaruvlari, viloyati boshqarma boshqaruvlari suhbat o'tkazadi. Siz o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, umuman bir qaysidir suhbatga kelgansiz, to'g'rimi? 2 hafta oldu. 3 hafta Qaysi oldu. lavozimni topshirdingiz? Mashina yetakchisigami, boshigami? Yetakchi mutaxassis yetakchida, yo'q, yetakchida testdan o'tolmadi. Shu loyiha shunga boshlab o'tamiz. Kimga topshirdilar Injir opa? Mashinada, no хорошо, ладно. Unda qanaqa o'tsa bu narsa bo'lgan? Savollarga to'liq javob bermagan. Отрицательный же отзывы были. Тайланд келудис мы? Тайланд келудис мы фазер я? Да, вот сот и киарапта телефон. Ой, Тайланд келадис. Я забыл, брокон на эти келады. Сфазер киарапсис. Это зашта буду холес декабрда. Я так подворачиваю этот диплом зашта. Ушкачан гыды. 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 Yo, suhbatda men yana sinab o'sha taylanish kerak. Hozir siz magistr darajasini olishni o'qiyapsiz, to'g'rimi? Hali tugatmadingiz. Yo'q, endi xudo xohlasa. Nimaga bu magistraturadan tinglovchisiz? Tinglovchisiz, уже заговорили за счёт, ты так таково, нахуй, уж тебя больше ушёл, да? Ушёл, что? Майо, я тут не. А как вы сделали? Высшее образование, да, Рома? Ну давайте рассказывайте, я же там отдышла генетика с солнцем, то рома. Разные изнутри знаете, вот. Ну мы как разбирались, из ветра фаза именно ты делал то, что шпуче. Чула вас, а почему нас из инновации до гена надо почему нас из. Давай, это сейчас было, когда кадр видели, как то есть, мы сказали, что шкаф, чунки букшин лавазы мастер, уж мы то хасис. Şimdi başkanlığı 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 bitti meşten lavazım. Bitti lavazım. Her bitti lavazımın uzun yönelişi bu. İnovasyon bu normal sınavı yengilenmiş. Yok ki umut. Kaptır o fakat yapayım. Oye. Yok ki bir yengilikini yaratış. Uşa mahsulotunu bor mahsulotni yoki yo'q mahsulotni bir yaratish orqali innovatsion hosil qilish. Bu ish mahsulotni keyin yaratilgan mahsulotni tijoratlashtirish. Tijoratlashtirishga chiqarish bu o'sha ikkinchi masala bo'ladi. Chunki o'sha yaratilgan mahsulot bu o'sha tadbirkorga, jamiyatga foyda keltiradigan mahsulot bo'lishi kerak. Innovatsion mahsulot tijoratlashtirish. Keyin innovatsiya keng qamrovli holat desam uchinchi desam bo'ladi. Innovatsiya hozirgi kunda O'zbekiston iqtisodiyoti uchun juda ham zarur, har bir soha, har bir tarmoqqa kerak bu innovatsiya yangilik. Shuning uchun O'zbekiston iqtisodiyotidagi eng deydi. Tijorat, savol bersam maylimi? Tijoratlashtirish loyiha bilan biznes loyihasi nima farqi bor? Tijoratlashtirish bilan biznes loyihasi nima farqi bor? Biznes loyiha biror ishni qilmoqchi bo'lsangiz, biznes loyiha, masalan, shu etapma-etap xuddi birinchi nima qilasiz, ikkinchi nima ish qilasiz, uchinchi nima ish qilasiz, uni natijasi bu biznes loyiha bo'ladi. Shu loyihalashtirasiz qiladigan ishingizni. Tijoratlashtirishda yaratilgan mahsulotni tijoratlashtirasiz. Yaratilgan mahsulotni, masalan shu mahsulot yaratildi, shu narsani mahsulotga tijoratlashtirish. Nima tijoratlashtirish loyihasini bosqichma-bosqich qilmaydimi? Noto'g'ri atvet. Biznes loyiha bilan tijoratlashtirish loyihasini, startup loyihasini farqi mana daj 3ta. Biznes loyiha, misol uchun biror inson biznes boshlamoqchi bo'lsa, o'shani fikr
yürütadi, fikridagi narsasini qog'ozga tushirib, o'shani loyihalashtiriladi. Masalan, hali nima qilinadi, qancha mablag', nima qildi, qaysi muddatda va qanaqa natijaga erishiladi, o'sha narsani loyihalashtirib chiqadi. Tijoratlashtirishda ham demak, loyiha tuziladi. Ko'pincha endi agar tijoratlashtirish bo'ladigan bo'lsa, masalan, endi yoki noldan mahsulot yaratib tijoratlashtirish bo'lishi mumkin yoki tayyor mahsulotni tijoratlashtirish bo'lishi mumkin. Masalan, yaratilgan mahsulotni. G'oya. Startup loyiha bu kichik-kichik loyihalar bo'ladi. Startup loyiha ma'nosida ham shu kichkina loyihalarni pul investitsiya kiritib, o'sha loyihalarni o'sha katta loyihaga aylantirish. Tushunaman. Startup loyiha kichik-kichik loyihalarni vaqt o'tishi bilan shakllantirib, o'sha natijasi bo'yicha keyin katta loyihaga aylantiriladi. Kichik deganda тоже u startup уже nomlanadi. Yo'q. Yo'q, o'sha misol uchun kichik loyiha, misol uchun hali hech narsa qilinmagan turdan, misol uchun kichik mablag' asosida qo'llab-quvvatlanadi bu narsa. Mana oxirgi anu vizitlardan, boshqalardan hammasi biz siyosatimizdan bor informatsiya bor, o'qib turasiz, ko'rib turasiz, to'g'rimi aka? Televizor, internet. Xabaringiz bormi? Oxirgi siyosatimizda bo'layotgan o'zgarishlardan? Ha, o'zgarishlardan xabarim bor. Qaysi davlatga vizit bo'ldi oxirgi? Bu chet davlat va qaysi viloyatga oxirgi vizit bo'ldi? Bu respublikamiz ichida. Hozir kunda prezidentimiz Samarqandga bo'lgan adashmasam. Yo'q, Samarqanddan oldin oxirgi qatga vizit bo'ldi bu bir. Ikkinchidan, qaysi davlatga oxirgi vizit bo'ldi? Birinchi savolingiz bu Vengriya davlatiga adashmasam oxirgi prezidentimiz tashrif buyurdi. Keyin viloyatga hozir qaysi viloyatga safar uyushtirdi? Vengriya premyer ministrini oti nima? Ha, bu hozir anaqaga ham keladi hozir ismim Allohga. Ha, Viktor Orban. Shos mamlakatlariga nechta odam, nechta davlat kiradi? Shosga? Ha, Ibzada oxirgi marta bo'lgan shosda qanaqa juda katta o'zgarish bo'ldi? Shosga Qozog'iston, Qozog'iston kiradi, Qirg'iziston. Yo, o'pchi sana bering. Etmen davlatlarni 10 ta, 20 ta, 30 ta, 5 ta. Rossiya, tak 5. 7 tami 8 ta adashmasam, Hindiston bilan Eron qo'shilishi anaqasida. Ilk Pokiston adashmasam ariza berdi. Ilk Pokiston, ilk Eron ariza berdi adashmasam. Kirish bo'yicha. Injirapaman, savolim yo'qmi? Savolim yo'q. Toshkent viloyati, to'g'rimi? Toshkent viloyatini ba'zi hududiy o'ziga xosligi borda, uni o'sha Toshkent viloyatida shu mas'ul deylik shu lavozimda ishlagan odam buni bilishi kerak. Ayniqsa innovatsiyalarni joylab chiqish bo'yicha. Shu o'sha o'ziga xosliklar nima dedim, to'g'risi? Innovatsiya olib kirish kerak demoqchimisiz? Man. Yo'q, Toshkent viloyatida hududda innovatsiya yaratish kerak demoqchimisiz? Yaratishda ham, faoliyatni kengaytirishda ham, rivojlantirishda Toshkent viloyatini o'ziga xos jihati nima? Yoki bir xilmi boshqa viloyatlar? Yo'q, Toshkent viloyat asosiy O'zbekiston lokomotivi deb bilaman, chunki asosiy iqtisodiy anaqasi, iqtisodiy tortadigan tarafi, byudjetga ham tushadigan tarafi asosan Toshkent viloyati, Toshkent shahri hisoblanadi. Endi Toshkent viloyatini asosiy innovatsion anaqa yaratilish misol uchun nazarda qiladigan bo'lsak, chunki bu har taraflama logistika tarafdan kirib chiqish, O'zbekiston uchun Qozog'istonga o'tishi, shu orqali Yevropa va Rossiya davlat federatsiyasiga o'tib ketishi, misol uchun kirish chiqish, tovarlarni aylanishi, logistika masalasi avvalambor yaxshi yo'lga qo'yilgan viloyatlarga nisbatan. Viloyatlarga nisbatan bu yerda asosiy markaz o'sha respublika markazi Toshkent bo'lganligi uchun Toshkent viloyatida tadbirkorlar uchun viloyatlarga
ga nisbatan ancha naqaroq jozibadorroq. Sen tadbirkorlik. Innovatsiyalar yo'nalishida nima? Innovatsiyalar yo'nalishida driver netvering Toshkent viloyatiga xos bo'lgan uchta driver innovatsiyalar. Uchta driver innovatsiyalarga xos. Endi turizmni rivojlantirish mumkin. Turizm bu innovatsiya mı? İnovasyon turizm. İnovasyonlarına okursa buladı mı? Nema deyelim inovasyon turizm? İnovasyonlarına okursa buladı mı? Turizm diye sal cümle not olu gidip oldu. İnovasyonlarına okursa buladı turizm diye. Mesela için elektronlaştırsa buladı. Bize de hal udarıcıda rövajlanma gen. Mesela için sekin sonra Avrupa devletlerde o şey çoğuydan turup Toshkent O'zbekistonga yoki o'zining boshqa regionlariga chiqish uchun borib ro'yxatdan o'tilmaydi. Bizda hali bor bu darajaga. Shu narsalarni o'rganish mumkin. Agar Toshkent viloyati uchun rekreatsion turizmni rivojlantirishga innovatsiya kirsak bo'ladi, katta potensial degan nima qo'shlaringiz? Rekreatsion zonalar juda ham ko'p. U to'g'ri. Siz o'sha aytasiz. Ikkinchisi, keng drive nima deb o'ylaysiz? O'zingiz ekran fikringizni aytaveringmi? Yo'q, ishlab chiqarish. Oziq ovqat mahsulotlarida innovatsion loyihalarni kiritsa bo'ladi. Innovatsion loyihalar. Ishlab chiqarishda oziq ovqatni bizda hali oziq ovqat mahsulotlari. Ya'ni innovatsion oziq ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish Toshkent viloyatida ikkinchi driver yo'nalish bo'ladi demoqchisiz. Chunki aholi soni ko'p. Nima bunda innovatsion oziq ovqat mahsulotlari? Misol uchun mana bizda men oziq ovqatda ham ishlagandim. Bu narsa Sirdaryoda amalga oshirilgan i o'sha narsani reklama qilib berish olmadi, bozorga olib kirib berish olmadi. Mando paketni sochni ertalab turib choy ichsiz, tayyor hozir yo'qman uchun pyure, limon, olma, tabiiy. Shu narsani men o'sha loyihani bajarish olmadi. Chunki bu narsa vakuumda saqlanadi. Ha, vakuumda. Lekin kichkinagina undan hozir o'zimiz plajni salfetka bor. Bir martalik mana shu loyihani qilishdi, olib kelishgandi. O'sha qayoqdadir chet elda qilib kelishgan ekan, Sirdaryoda o'sha Sirdaryo ekonomik zonada qilamiz deyishdi. Olib kelishdi shu. Men misol uchun oziq-ovqat mahsuloti deb misol uchun ko'p narsalar yangilaydi desa bo'ladi. Uzagro eksportda lekinga nimalarni chiqargansizlar? Uzagro eksportda endi juda ko'p narsada Rossiya Federatsiyasiga, Finlandiyaga qog'oz olib kelib, bu narsa savdo bilan tashqi savdo. Tarbo'dumdagi chiqarib olgansiz, lekin pul qancha demaydi? Nimaga? Tarbo'dum 80 million. 28 million oxiri oylik qarz qolib ketganman deb xabar olgan. Savol bersak maylimi? Da. Assalomu alaykum. Ilmiy va innovatsion faoliyat to'g'risida qanday normativ huquqiy hujjatlarni bilasiz? Bu birinchisi, keyingisi shu hujjatlarda qaysinisida innovatsion hududlar to'g'risida gap ketgan va Toshkent viloyatida qaysi tumanlar innovatsion hududlarga aylantirilyapti? Normativ huquqiy hujjatlar to'g'risida bilimingiz bormi? Innovatsiya bo'yicha. Yo'q, hozir eslolmayman. Buni eslolmayman, lekin Toshkent viloyatida hududni innovatsion Toshkent viloyatidagini bilmayman, Jizzaxda adashmasam paxta do'st Arnasoyda, do'stlik tumani. Toshkent viloyatidagini bilmayman, to'g'risi. Hujjat topshirganingizga qariyb 1,5 oydan o'tdi-da. Birinchisiga topshirganingizda ham shu savolni bergan edim. Tayyorlanmay ketsiz-da aka. Hozir kunda ishlaysizmi siz? Men faqat o'qishdim. Men o'qishdim-a, endi. O'qishingiz tugab bo'lganmi? O'zim o'rtog'im bilan umidon qilamiz o'sha. O'sha ish bilan shug'ullanaman. Shu boshqa bo'lsa. Savol bo'lmaymi? Yo. Rahmat suhbat uchun. Mayli, rahmat. Sog' bo'linglar. Ikkinchi nomzod Sabri Kemal. Startupga kelgan o'qirman. Yetadan qabul. Mana Abdulla suhbatimiz tugadi. Rahmat sizga mutlaqon. Bitta nomzod keldi. Rahmat, assalomu alaykum. Rahmat. Masala yo'q menda.